kamuflyajga ixtisoslashgan shirkat aytishicha, nurni egadigan material yasashga muvaffaq bo'lganlar. U obyektlarni ko'rinmas qiladi. Kanadada joylashgan Hyperstills Biotechnology firmasiga ko'ra, yorug'lik bukilishi effekti natijasida obyekt ko'zga ko'rinmaydi, faqat orqadagi jismni ko'rish mumkin bo'ladi. Hali tadqiqotlar davom etayotgan bo'lsa-da, shirkat bu ixtiro hoynahoy harbiy maqsadlarga xizmat qilishi mumkinligini aytadi. Bu 3D printerida tayyorlangan bionik ko'zning prototipi. AQShdagi Minnesota universiteti tadqiqotchilari aytishicha, tarixda ilk bor ko'zning yorug'lik reseptorlari matritsasini egilgan sathda printerdan chiqarishning uddasidan chiqishgan. Tadqiqotchilar bir kun kelib, ushbu ixtiro ko'r odamlarning ko'zini ochishiga yordam beradi deb umid qilishadi. Hozirning o'zida ko'z pardasiga o'rnatilgan mitti kamera asosida ishlaydigan bionik ko'zlar bor. Ammo 3D printerda yasalgan bionik ko'z qanday ishlaydi? Ko'z qanday ishlaydi? Ko'z pardasidagi hujayralar kelayotgan nurni elektrik signalga aylantirib, bu signalni miyaga uzatadi. Miya hamma jarayonni elektrik jarayonga aylantiradi. Biz optik jarayonni elektrik jarayonga aylantiradigan qurilma yasadik. Olimlar qurilmani haqiqiy ko'zga o'rnatish maqsadida ishlashyapti. O'shanda tashqi kameraga ehtiyoj qolmaydi. Olimlar qum, gel va bakteriyani aralashtirib, tirik g'isht yasashdi. Colorado Boulder universiteti olimlariga ko'ra, bu g'ishtdan qurilgan uy o'zining devordagi yorug'ni o'zi ta'mirlay oladi. Zaharli havoni yutadi va hatto o'zidan nur chiqaradi. Va bunday uy ekologiya uchun ham foydali deyishadi olimlar. Sement dunyo bo'ylab tarqalayotgan karbonat angidritning 8% manbasi hisoblanadi. Olimlarga ko'ra, ushbu tirik g'isht yoki betonni qayta ishlatish mumkin va bugun quruvchilar ishlatayotgan betondek mustahkam bo'ladi. Bilasizmi, insonning musiqaga bog'liqligi onasining qornidan boshlanadi. Tadqiqotlarga ko'ra, ona qornida musiqa eshitish, bola miyasidagi o'ylash hamda axborot olish jarayoni uchun foydali ekan va ayrim olimlarga ko'ra, chala tug'ilgan chaqaloqlarga yordam ham beradi. Chaqaloq miyasiga yordam maqsadida Jenevadagi universitet olimlari bastakor bilan hamkorlikda musiqa yozishdi. Musiqada fleyta, arfa va qo'ng'iroqdan foydalanilgan. Dastlabki tekshirishlarga ko'ra, ushbu musiqani tinglagan chaqaloqlarda miya rivoji yaxshilangan.